Assalomu alaykum aziz o'rganuvchilar. Bugun sizlar bilan HTML da forum, ya'ni formalar mavzusini gaplashamiz. Demak, birinchi o'rinda oddiy formalar nimaligini o'zi bilib olishimiz kerak. Forum, login forum, shunga o'xshash formani bilib olishimiz uchun masalan rasmga qaraylik. Rasmlar ham bor, masalan o'zimiz oddiy biror bir sahifadan login forma o'tgan bo'lishimiz mumkin yoki mana sign up yoki login qilgan bo'lishimiz ham mumkin. Shu qatori bizda login sahifasini yaratishimiz mumkin ekan. Demak, shunaqa login sahifani yaratishimiz uchun demak, ana shu login formalar mavzusini bugun o'tamiz. Ya'ni foydalanuvchidan ma'lumot olish. Endi forma nima o'zi? Forum foydalanuvchidan ma'lumot to'plash uchun ishlatiladi. Ro'yxatdan o'tkazish, izlash, xabar yuborish, biror bir link do'stiga bosish yoki biror bir qoidalarga rozilik bildirish shu qatori sub xususiyatlarda ishlaydi. Demak, bizda forumning asosiy tegi mana forum tegi orqali yozilar ekan. Masalan, forum deb yozamiz ekan, action. Action degan harakati degani, yuborish yoki qaytarish, olish yoki shunga o'xshash xususiyatlar aytiladi. Masalan, metodi post. Bu post masalan olish, yuqori yuborish shu qatori sub xususiyatlar, atributlar ishlatiladi. Endi shu forumning ichida elementlar bo'ladi. Masalan, yuborish, masalan, input tagida kirish yoki biror narsani kiritish yoki biror narsaga rozilik kiritish shu qatori bo'lar ekan. Ya'ni u input, ya'ni foydalanuvchidan ma'lumot so'raydi-da. Masalan, foydalanuvchi keladi, men ismimni kiritmoqchiman desa, ism kiritadigan joy ko'radi. Keyin ismini kiritadi. Yosh bo'lsa yoshini o'zi ko'rsatib turadi. Ana shu ko'rsatib turadigan joyini qilamiz buni. Ya'ni input turlarini ko'ramiz. Bizda input turlarimiz bor, har birini hozir ko'rib chiqamiz. Demak, Visual Studiomizga qaytib o'tamiz. HTML papkamizda nima deymiz? index5.html faylni yaratamiz. Index5 degan faylni yaratdik. Strukturani chiqaramiz. Dokumentatsiyaga forum degan mavzuni yozamiz. Forumni yozdik. Forum tegini ochamiz. Actionga oddiy qo'yib qo'yaman. Endi shu joyda nimalarni ko'rib o'tamiz. Bu oddiygina mana qisqa yo'ldan ochaylik. Bizda forum tegi chiqmaydi. Ichiga agar input qo'yadigan bo'lsak, input mana bizdan foydalanuvchining ma'lumot so'raydi. Mana. Xohlasak ichiga yozsak ham mumkin. Mana yozish mumkin. Shu qatori. Demak, forum elementlarini endi bugun ko'rib o'tamiz. Forum elementlari qanaqa bo'lar ekan? Ya'ni inputimizning input teglari qanaqa bo'lar ekan? Birinchi o'rinda text degani. Ya'ni foydalanuvchidan matn so'raydi. Tushunyapsiz-a? Yozib oling. Masalan, yoki kompyuterga bildirib ketaman. Foydalanuvchidan harf yoki matn so'raydi. Matn so'rash. Matn yoki biror bir so'zni so'raydi yoki biror bir email, Gmail so'rash mumkin, shunga o'xshash. Ikkinchi input tagimizni kiritadigan bo'lsak, text emas, masalan tugma, button. Bu yuborish deyiladi. Mana yuborish qarayotgan bo'lsalaringiz, buning ichiga biror bir yuborish degan yoki xohlagan so'zni yozadigan bo'lsak, value qiymatini ishlatamiz ekan. Value oddiygina value, ya'ni atribut ishlatamiz. Bu joyga masalan yuborish deyman. Mana yuborish deyman. Mana yuborish deb bossak, bizda yuboriladi. Kerak emas. Mana yuborishim chiqdi. Endi buni nima desak bo'ladi? Saqlash yoki yuborish knopka yoki tugmasi deylik. Tugmasi. Keyingi input turimiz. Endi buni ikkita kommentariyada bildirib ketdim. Sizlar hozir kod yozsalaringiz ana shunday bildirib yozib ketingizlar. Endi sizga men inputlarni kiritib ketaveraman. Masalan, input text emas, checkbox. Ya'ni tanlaydi mana. Tichka qiladi. Ko'ryapsiz-a? Tichka. Oddiygina tichka. Demak, checkboxdan keyin yarimta inputimiz bor. Input text emas, color. Ya'ni color nima edi? Bizda rang tanlash edi buni. Rangni xohlaganday tanlaymiz. Keyin menga sal bu
inline tarzda ketyapti. Men bularga orqasiga 1 qo'shib chiqsam, pastga tushib ketadi. Hammasiga 1. Mana bularni sal yoqib qo'yay. 1 desa mana pastga tushadi. Pastga tushib ketaveradi. Ko'ryapsiz-a? Keyingi input tagimizni yozamiz. Bunga color emas, bunga data qilamiz. Data bilasizlar, ya'ni day, month, year. Ya'ni vaqtimiz sanamizni bildiryapti masalan. 08.01.2026-yil. Yana bitta biri tushiramiz. Keyingi input turini ko'ramiz. Text emas, date time. Tushunyapsiz-a? Vaqt mintaqa deyapti, bu yerda nimagadir chiqmayapti. Menimcha oldinlari chiqardi lekin. Keyingisi data time local ishlaydimi? Ha, local ishladi. O'z boyagida bu data time mana bunday chiqish kerak edi. Mana shu joyi chiqish kerak edi. Qaniydir chiqmadi. Bunisi esa bu vaqti lokal, mahalliy. Buni hozir bizda internet uslubiga chiqmadimi, bilmadim. Okay. Keyingi inputimiz email, ya'ni email yuborishimiz uchun ishlatiladi. Email mana. Masalan, response degandan kuchukcha, Gmail kuchukchasi bor bo'lishi kerak-da. Gmail deyish mumkin yoki gmail.com deyish mumkin. Hali buni required qilamiz, ya'ni majburiy qilamiz. Hozir uni ham o'rgatib ketaman. Email bo'lishi mumkin. Masalan, yuborishni bosadigan bo'lsak, yuborib ketadi-ku. Bizda mana shu joyda required bor. Required yozilmasa, mana shu yerda so'raydi, "Ey, davay, nimaga ona qilyapsan?" deydi. Yubormayapsan deydi. Tushunyapsiz-a? Shu qator. Keyingi inputimiz bizda file. Ya'ni file degani bizda tanlash degani yoki yuklash degani. Mana bizda ham mana shu joyda keltirib o'tilgan bunda file. ASCII bor, ya'ni image ASCII yoki shunga o'xshash fayllarni yuklab olsak ham bo'ladi. Tushunyapsiz-a? ASCII. Shu qatori faylni yuklab olsak bo'ladi. Bitta bosadigan bo'lsak, mana bizda kompyuterdan so'rayapti. Kompyuterdagi faylni ber deyapti. Burga undan keyingi input tagimiz bizda hidden ko'rinmaslik. Buni bilasizlar. Keyingisi bizda month, ya'ni oy chiqaradi. Mart masalan, March chiqarib beradi. Keyingi input turimiz number, ya'ni raqam faqat. So'z kiritsam kiritilmaydi so'z. Yo'q, kiritilmadi. Faqat raqam kiritsam kiritiladi mana. Ko'ryapsiz-a? Raqam kiritsam kiritiladi. Keyingi input turimiz. Okay. Keyingisi password. Ya'ni parol qo'yish uchun ishlatiladi. Bularga biri qo'yib ketyapman oxirga. Biri nusxalab qo'yaveryapman. Hop. Biri mana. Bunisi password. Ya'ni password degani bizda parol so'raydi. Mana parol va nuqtacha bo'lib ko'rsatib beradi. Ko'rdingmi? Shu orqali keyingi input turimiz bizda passworddan keyin radio bor. Ya'ni tanlaymiz. OZB, rus, masalan, ingliz yoki farqi yo'q, shunga o'xshash. Masalan, 3 talik shakl bo'ladi, 3 talikdan bittasini tanlash kerak bo'ladi. Uchalasidan bittasi. Mana shu turda ko'rsak ham bo'ladi. Bugungi darsda shularni uchalasini ko'ramiz. Keyingi input turimiz radiodan keyin range bor. Ya'ni xuddi musiqa tanlaymiz-ku, musiqani ko'taramiz yoki tushiramiz. Shu qatori. Ko'ryapsiz-a? Mana halofda hammasi bor. Mana kam bo'lsa ham 1-2tasi kam, lekin bor. Lekin men hozir bu yerda batafsil tushuntirib o'tib ketyapman. Keyingi input turimiz range dan keyin reset bor. Reset degan bilasizlar. Qaytish kerak yoki bir sahifani bir yangilab olish deyiladi. Mana shu xususiyatda ishlaydi.
okey. Keyingi input turimiz text emas. Masalan, bu bizga kerak emas hozirchalik. Restdan keyin reset search. Ya'ni search bor. Search bu xuddi masalan Google'da qidiruv bo'ladi-ku yoki biror bir qidiruvlar mana qidiruv bo'ladi-ku, yonboshdan X knopkachasi chiqadi. X da bossak mana o'chiraveradi. Mana shu orqali tarqalgan, keng tarqalgan. Keyingi input turimiz searchdan keyin okey. Submit. Ya'ni submit degani yuborish deyiladi. Xuddi boya buttonga o'xshab mana yuborish submitda bosadigan bo'lsak mana boyaga please fill out this file, ya'ni boyaga mana shu joyda emailga biz nima kiritdik? Recorded kiritdik. Recorded kiritsa, davay buni yubora olasan, keyin undan keyin yuborasan deyapti. Please fill out file. Ko'ryapsiz? Mana shu bir usuli orqali ketaveramiz. Okey. Keyingi turimiz keyingi input turimiz bizda submitdan keyin keyingisi tel bor. Ya'ni telefon raqam ishlash uchun bor. Telefon raqam ishlash uchun. Masalan, +998 99lik yoki shunga o'xshash qatorda bersak bo'ladi. Keyingi input turimiz teldan keyin bizda boyagi text bor edi. U tekstni bilamiz. Time bor edi. Bu vaqt, mana vaqtimiz olsak bo'ladi. Xohlagan turimizda. Keyingi time emas. Undan keyin keyingi input turimiz timeniki masalan URL week bor, masalan weekni ko'raylik. Week oddiy masalan bu hafta kunlarini oladi, shunga o'xshash hafta kunlarida oladi. Ko'ryapsiz? Okey, br qilamiz. Undan keyin endi boshqa form elementlarini ko'rib o'tamiz. Bularni hammasini ko'rib o'tdik. Mana bizda hammasi shunaqa ishlaydi ekan. Masalan, ustoz ko'pgina joylarda mana ichida yozilganki username, password yoki ichida yoziladi, placeholder bo'lib yoziladi deydi mana. Bitasini ko'ramiz. Emailingizni kiriting yoki user emailingizni kiriting deb turadi. Mana. Enter your username kiriting deb turibdi. Ana shularni qanday qilamiz ekan? Masalan, birinchi tekstga chiqargan bo'lsak, mana birinchi tekstda mana shu joyga mana keyin attribut qo'shamiz. Asta placeholder degan placeholder attributini qo'shamiz. Bu joyda matn kiriting deyman. Matn kiriting deyman mana. Matn kiritish uchun ishlatiladi. Yokida mana shu username yuqorisidagi username nima o'zi? Buni bitta bossa mana shuni ham aylanib ketadi deb savol berishlaringiz ham mumkin. Buning asosiy sababi bizda label degan tegi bor. Avtomatik inputga ulanadigan teg bo'ladi. Tushunyapsizmi? For bor uning. For mana shu joyda bitta id degan attributimiz bo'ladi. Sal tushunmay qolishingiz ham mumkin. Buni sal bu yoqqa qilib turaylik. Mana id degan attribut bilan for attributi ikkalasi ulanadi. Tushunyapsizmi? For bilan id ulanadi. Masalan, bir xil nom ostida. Masalan, iOS deylik yoki iCal deylik. Masalan, bu joyga ham iCal dedim mana. iCal deb yozdim. Ko'ryapsizmi? Mana shu joyda yozamiz. Matn kiriting dedim mana. Matn kiriting dedim. Ko'ryapsizmi? Ya bari tashlaymiz. Bizda bari pastga tushsin. Mana matn kiriting bitta bosadigan bo'lsam, mana shu tagga ishlatyapti. Ko'ryapsizmi? Mana shu tagga ishlatyapti. Ko'rdingmi? Yana bitta biri yozamiz. Chiroyli shu tagga ishlayapti. Mana shu orqali inputlar yaratiladi bizda. Tushunyapsizmi? Okey. Keyingisi text area, text areani tushuntirib o'tib keting. Text area degani o'z joy, katta joy. Text area degani kattaroq joy degani. Text area ni yozyapmiz buni. Bu joydan bitta biri berib ketaylik. Biri ham bitta biri beraylik. Mana pastga tushdi. Kerak emas hozirchalik bizga. Mana. Buni xuddi inputga o'xshash, lekin bu joy kattaroq. Buni katta joy qilsak bo'ladi. Kattaroq joy qilsak bo'ladi, kichikroq joy qilsak bo'ladi. Farqi yo'q.
Tushunyapsiz-a? Ana shunday. Buni men sahifani ochaylik. Sahifadan ochsam, kattaroq joy qilishni ko'rsatib o'tib ketaman. Mana kattalashtirsak bo'ladi. Mana shuncha xuddi kommentariy bildiradi-ku, masalan, o'quvchilar. Buni qayerlarda uchratsak bo'ladi? Masalan, o'zim portfoliyomda bor, josurjon.uz. Bu birinchi kurslar yakunlaganda qilingan portfolio edi. This cannot be Richard. Meni internet yaxshi emasligi tufayli hozir ishlayapti. Hozir buni ham ko'rsataman ochilib olgancha. Text area ya'ni kattaroq maydonli area degan. Masalan, kattaroq kommentariy bildiradi-ku. Masalan, YouTube kommentariyasi bor, Instagramniki bor, shunga o'xshash kattaroq joylarda yoki kod yozadigan joylarda shuni ko'p ishlatsak bo'lar ekan. Tushundingiz-a? Xo'p, keyingisi select. Select degani ro'yxat, tanlov ro'yxati degani. Ro'yxat degani xuddi masalan UZB-Rus deydi-ku, shunga o'xshash. Buni bir ko'rsatayin sizga. Text areadan keyin Ctrl V qilamiz, kodni qo'yamiz. F1 da bosib Beautiful Life da bosadigan bo'lsak, bizda chiroyli kodda ishlab ketadi. Endi mana shaharni tanlang deb turibdi mana. Shahar tanlasak, Toshkent bor, Samarqand bor, masalan Buxoro bor. Shu deb tanlasak bo'lar ekan. Demak, keyingisi bizda button bor, buttonni ko'rdik, type manalarni ko'rdik. Masalan, to'liq misollar bor. Masalan, ro'yxatdan o'tish to'liq misollarni kopirovat qilib ko'rib tashlaydigan bo'lsak, forumdan tashqarida hammasi belgilab o'tilgan. Inputlar mana label jinsda yoki emailni mana yoki ismni yoki emailni bog'layapti. Email bog'layapti. Type ham email bo'lib qopti. ID'si bilan for email bir xil bo'lyapti hozir bu yerda. Bir xil bo'lyapti. Name'larni endi yozib qo'ygan email deb. Buni o'tib qaraydigan bo'lsak, mana ism, email, parol so'rayapti, jins, masalan, erkak, ayolni so'rayapti. Ko'ryapsiz-a? Mana shu joyga e'tibor qiling. Erkakda bossam, bu ptichka bu yoqqa o'tyapti, bunisini bossam, bu ptichka o'tyapti. Ko'ryapsiz-a? Mana shuni qanday qilamiz? Mana shuni qanday qilishni men sizga hozir ko'rsatib beraman. Masalan, bizda bitta label bor. Labelga masalan erkak deylik. Erkak deyilgandan keyin bizda input keyin kerak bo'ladi. Input kerak bo'ladi. Ana shu inputimiz bizda tekstimiz radio bo'ladi. Radio bo'lgandan keyin bizda nima bo'lishi mumkin? Okey, mana. Undan keyin bizga yana bitta label kerak bo'ladi. Yana bitta label. Bizda masalan buni endi ayol bo'ladi. Bundan keyin bizda input bo'ladi. Yana bitta input. Bo'lgandan keyin forlar ham bir xil bo'ladi. Forlar ham bir xil bo'lgandan keyin bu text emas, erkak, ayol, bunisi buni radio bo'ladi. Endi mana shu joyda name degan xususiyat bor. Masalan, men iOS dedim. Mana shu joyga okey. Name iOS desam bo'ldi. Mana shular bir xil qilib ulanadi. Hozirchalik nima bo'ldi? Hamma. Bir xil ulanadi. Ko'ryapsiz-a? Hozir forlar ulamaganim uchun ishlamayapti forlar. Forlar nima uchun? Mana shu joyda ID beraman. Masalan, DDD berdim. Mana shu joyga DDD bersam ishlayapti. Mana shu masalan FFF bersam, mana shu joyda ham ID ga FFF bersam, mana shu joyda ham ishlayapti. Ko'rdingmi? Juda oddiy. O'zingiz bemalol sinab ko'ring. Bular hamma to'liq amaliyotlarda darslar qilib o'ting, yozlar qilib o'ting. Men boyaga ko'rsatib beray sizlarga. Mana xabaringizni yozadigan joyga mana men ham text area ishlatganman. Bemalol ishlatsak bo'ladi shunday qilib. Ismga mana matn, email mavzuga masalan name qo'yganmiz, shunga o'xshash ishlatib ketaversak bo'ladi. Uyga sizlarning qiling hammasini boyagidek kechagi aytgandek GPT bilan bo'lishib, bemalol tekshirtiring, hammasini yaxshilab shug'ullaning. Muhimi praktik, ya'ni amaliyot. Juda ko'proq. Tushungan bo'lsak, xayr sog' bo'ling.